assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bir obunachimiz savol bergan, savol bilan murojaat qilibdi. Og'izga aloqa qilishni ba'zi bir shifokorlar tavsiya qilar ekan deb. Qanday holatda mana shu og'izga jinsiy aloqa qilish tavsiya qilinadi? Eng birinchi o'rinda ayolda boshqa iloj qolmagan taqdirda, ya'ni jinsiy a'zolari yara bo'lib ketgan bo'ladi. Ba'zi ayollarda kuygan bo'ladi. Ba'zi ayollar kuchli operatsiyani boshdan o'tkazgan bo'ladi, ya'ni qinda juda ham qinda orqa teshikda har xil yaralar chiqib ketadi, ba'zi bir infeksiyalar sababli. U yaralarni lazer yordamida yoki boshqa usullar yordamida operatsiya o'tkaziladi. Lekin mana shu operatsiya joyi bitgunga qadar ba'zi erkaklar jinsiy aloqa qilishni xohlaydi. Noilojlikdan, ya'ni erkak kishi boshqa ayollarga bormasligi uchun yoki oiladagi er va xotinlikni yo'qotmaslik maqsadida tavsiya qilinadi. Keyingi erkaklarda bizda emas, o'zimizda emas, albatta chet davlatlarda bu albatta o'z anig'ini topgan. Psixologik tomondan haddan tashqari tushkunlikka tushib qolgan, o'ziga bo'lgan ishonchini butunlay yo'qotib qo'ygan erkaklarga ayollar bilan og'iz orqali jinsiy aloqada bo'lish tavsiya qilinadi. Nimagaki, og'izga jinsiy aloqa qiladigan erkaklar odatiy jinsiy aloqada yuradigan erkaklarga nisbatan o'zlariga bo'lgan ishonchi haddan tashqari oshgan bo'lar ekan. Ayniqsa, ayol bilan jinsiy aloqaga kirishgan taqdirda ayol kishi shu darajada professional darajada mana shu erkak kishini ko'nglini olib qo'yadigan bo'lsa va og'iz orqali jinsiy aloqa qilingan taqdirda erkak kishiga bu qay darajada yoqadigan bo'lsa, o'ziga bo'lgan ishonchi shu darajada oshar ekan. Lekin ba'zi ayollar aytadi, buni yutsa, agar erkak spermasi yutiladigan bo'lsa, salomatlikka foydali ekan, chiroyli bo'lib ketar ekan, ayollar yuziga surtsa chiroyli bo'lib ketar ekan degan gaplar noto'g'ri, chunki erkak spermasida foydali vitaminlar bilan birgalikda albatta zararli mikroblar ham juda ham ko'p. Yana bir gap yuradi, og'izga jinsiy aloqa qilinadigan bo'lsa, bunday ayollar tomoq og'rig'i deyarli uchramaydi, kamdan kam holatlarda uchraydi deyishadi. Bu ham qisman to'g'ri. Chunki qadim-qadimdan bilamiz, ba'zi holatlarda tomoq shib, angina paydo bo'lgan taqdirda tomoq ichidan bosiladi. Tomog'ini bostirib ketdi degan har xil gaplar yuradi. Avvaldan tomog'ini bostirib qo'yadigan bo'lsa, bu holatda mana shu tomoq og'rig'i angina yo'qoladi. Endi og'izga jinsiy aloqa qilingan taqdirda tabiiy ravishda tomoq bosiladi va tomoq og'rig'i deyarli uchramaydi. Qachon tavsiya qilinishi faqatgina shular. Lekin mana shu jinsiy aloqa qilishni og'izga juda ham ko'p zararlar to'g'risida avvalgi videolar orqali aytib o'tganman. Bu ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting.